Yuqoridagi lavhada yoshlarga yaratilgan imkoniyatlarning natijalari bilan tanishdik. Yana bir toifa kishilarga davlatimiz tomonidan yangi imkoniyatlar eshiklari ochib berilgan. Xo'sh, ular bundan to'g'ri foydalana olyaptilarmi? O'tgan hayotlaridan saboq ola bildilarmi? Muhbirimiz Hoji Akbar Jaborov lavhasini tomosha qilamiz va xulosani qay tarzda chiqargan hamyurtlarimizning bugungi hayoti bilan tanishamiz. Bojon Qo'ziboyev joriy yilning fevral oyida prezidentimizning AFH to'g'risidagi farmoniga binoan muddatidan avval oilasi bag'riga qaytdi. Aytish kerakki, ortda qolgan 4 oy Iqboljon uchun besamar o'tmadi. Nima uchun? 20 million bizga kredit ajratib berishdi Agrobank tomonidan. Bunga shu xomashyo bilan dastgoh uskuna sotib oldik, Akfa eshiromlarini ishlab chiqarish uchun. Shu muddat oralig'ida mana ishlarimiz yurishni boshlab oldi. Xudo xolasa mana bandlik markazi tomonidan subsidiya ajratib berildi, mandarin ko'chatlari olib berilgan. Shu mandarin ko'chatlarini ekib hozir mana uni ham yo'lga qo'yganmiz. Inson borki xato qiladi. Muhimi yo'l qo'yilgan xatodan to'g'ri xulosa chiqarib, uni takrorlamaslik. Muqaddam sudlangan fuqaro bugun o'z tomorqasidan unumli foydalanish barobarida mahsulotlar yetishtirmoqda. Undan tashqari davlatdan imtiyozli kredit olgan holda uy sharoitida plastik romlarni ishlab chiqarishni ham yo'lga qo'ygan. Davlatimiz yaratib bergan keng imkoniyatlar hamda oilaviy mehnatimiz tufayli bir emas, ikki yo'nalishda muvaffaqiyatli tadbirkorlik faoliyatini olib boryapman, deydi profilaktika inspektorlar bilan suhbatda bo'lgan hayotini izga solgan Iqboljon Qo'ziboyev. Muqaddam sudlangan fuqarolarning keyingi taqdiri qanday kechmoqda? Ularni ish bilan ta'minlash, ijtimoiy hayotga qaytishlari uchun hamda moliyaviy qo'llab-quvvatlash masalalari Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan izchil nazoratga olingan. Huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari viloyatdagi muddatli qamoq jazosini o'tib ozodlikka chiqqan fuqarolar xonadonlarida bo'lishdi. Oilalardagi sharoitlar o'rganilib, ularning bandligi masalalari hal etilmoqda. Shu kabi fuqarolar o'rtasida qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Mohir Ramazon oyi munosabati bilan oilalarga boshqarma tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari ham taqdim etildi. Qayta jinoyat sodir etilishini oldini olishga juda katta xizmat qiladi. Bu tadbirlarda shaxsan huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan nazoratga olingan. Viloyat bandligiga ko'maklashish markazining shahar va tuman bo'limlari bilan hamkorlikda sobiq sudlangan yurtdoshlarimizni ish bilan ta'minlash masalalari kun tartibidan o'rin olgan. Bundan tashqari ularga bir martalik moliyaviy yordam pullari ham berilmoqda. Jazoni ijro etish muassasasidan qaytgan fuqarolarni uylariga tashrif buyurdik hamda ularga moliyaviy tomondan moddiy yordam berildi. Inson aziz, hayoti undan-da aziz deb bejizga ta'kidlashmagan. Turmushi iziga tushib ketishi, o'z yo'lini topib olishida tanlangan to'g'ri qadami va atrofdagilarning bu boradagi amaliy ko'magi ham zarur bo'ladi. Bizda esa hech kim e'tibordan chetda qolmasligi borga. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlari mana shunday xayrli tadbirlar orqali zamondoshlarimiz tinchligi, turmush farovonligiga o'z hissalarini qo'shishga harakat qilmoqdalar.